Hammaga assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan mol bozoriga kelganmiz. Bu yerda sotilib turgan katta novvoslar va boqmalarda narx-navolarni ko'rsatib yoritib berishga harakat qilamiz. Bugun haftaning yakshanba kuni, 26 avgust. Videomizni ko'rishdan oldin bittadan obuna bo'lib, layklar bosib qo'yaverasizlar. Biz chiroylilarni ko'rsatishni boshlayverdik. Mana shu ikkita Greenford. Bo'ylari 1,20 ga yaqin, 15 plus. 45 million savdo bo'lyapti mana. Ko'ringlar, mana omma baquvvat mollar ekan. Mana 45 millionga so'rashdi, berishgan yo'q. Mana yonlaridan ham ko'rsataman mana. Плюс. Плюс. Mana. Oyoqlari ham baquvvat ekan. Mana. Qaysi kanal? Muhriddin uz. Mana ko'ringlar. Qaysi kanal? Muhriddin uz. Mana bunisi. 45 500 000 ga chiqdi savdosi mana. Hali ham berishgani yo'q. Var usamız neçe 45,5'ga. Usamız neçe? Usamız neçe? Mana 45 500 000 ga bermay turishibdi hozir. Savdolari avjida bo'lyapti mana. Barakasini bersin. Omma zo'r ekan mollar. Olib maza qilib boqadigan. Var usamız. Ko'ringlar, mana savdolari bo'lib turibdi hozir. Tez orada bitib qolsa Var 45,5'ga. Var baraka. kerak. 45,5'ga. Savdolar juda qizg'in bo'lyapti ana yerda mana. Mana 45 500 000 ga oxiri savdolari pishdi. Mana olganga, sotganga baraka bersin mana. Zo'r bo'ldi. Semental mol bor ekan, mana shuni ham bir narxlarini so'rab bilamiz. Mana ko'ringlar. Mana. Qanchaga bordi aka? 33 million qilyapti ekan. Mana. Ko'ringlar. Aka qancha chiqarkin? 500 dan oshiq kelsa kerak bu. 33 ga berilmay turibdi. Mana Qirg'izistonda Chvet novosi to'qol. Mana shu novvos 30 millionga savdo bo'pti, berilgan yo'q ekan. 30 millionga. Qancha qildi? 30 millionga berilgan yo'q mana shu novvos. Shved. Kilolari 450 ta kelib qolsa kerak. Shundan beri yo'q. Balki oshiqdir. Narxi ham arzon. Bo'ylari 1,25 yonveradi. Mana shu bo'ylari 1,15 17 yonveradi novvos. Mana shuni ham hozir narxlarni so'rab bilamiz. Aka qanchaga boryapti bu? 24. 24. Mana shu novvos mana 24 millionga savdo bo'libdi, berishgan yo'q ekan mana. Baraka olish emas, maqsad. Taqsim ekan. Kilolari Ayni, 380 kelib qolsa kerak, balki 400 kelib qolar. Taxmin shunaqa qildim. Aka, sizniki qancha ekan? Bizniki 450 kilo. 450 kilo qanchaga bordi? 27 ga. 450 kiloli novvos 27 millionga. 27 millionga. Buzov hali. So'rashibdi. Buzov deyishyapti. Keyingisini ko'ramiz. To'qol ekan. Qo'ylari 120, 25ga yaqin ovoz. Orqalaridan ham ko'rsataman. Orqalari pastroq ekan. Aka, qanchaga bordi sizniki? 25 millionga boribdi mana shu novvos. Yemlangan novvos. Biz ko'rsatishda davom etaveramiz. Hozir mana shu yerda mana Qirg'izistonda shved novvoslaridan bor ekan, mana shularni narxlarini so'rab bilamiz. Aka, hech bizdan bo'ldi bular so'rashdimi? 31 million. 31 milliondan. 31 milliondan. 31 milliondan. Aka, kilolar qanchadan bular? 400 Qotilga yo'q. İki kişi oldu, onu kattı. Şimdi hozir. 450 plus kelsa kerak bular, yo balki 480 deb qolishi mumkin. Mana ikkita 31 dan berishmabdi. Ikkovini. Mana. Mana shu novvoslar mana. Holatlari zo'r. Dalsi yana boqsa bo'laveradi bularni. O'zi yem yegan novvoslar. Biz ko'rsatishda davom etaveramiz keyingilardan. Mana shu novvosni ham hozir narxlari qanchaga chiqdi so'rab bilamiz. Aka, necha pulga bordi? 28 million. 28 millionga. Berilmadi. Yo, aytyapsizmi? Berilmadi. Berilmadi. Qancha aytilishi? Deganlar 30 kami bor. 30 million kami bor ekan. Osh. Osh. Oy. Kilolari 500 yon beradi. 28 millionga berilgani yo'q. 30 million kami bor ekan. Ko'rsataveramiz. Ana Greenford Novvos katta yemlanganidan mana shularni narxini so'rab bilaman hozir. Mana orqadan ko'rinishlar. Ko'ringlar. Aka, qanchaga bordi? 35 millionga so'rashdi. Aytilishi qanaqa aka? Aytilishi 40 kam bor deyapti. 42 kami bor ekan. 35 savdo bo'pti. Aka, tortyamiz. Qancha chiqdi? 500 bor. 556 kilo. 556 kilo chiqdi mana. 35 millionga berilmagan novvos. Mana. Biz ko'rsatishda davom etaveramiz. Dehqonlardan yana ko'rsataveramiz. Qancha ekan aka bu? 20 million qilishibdi. Bo'ylari 120 keladi. Kilolari 350 ga yaqin bo'lgan novvos. Mana. 20 million qilishibdi. Mana orqadan. Orqadan ko'rinishlari. Shu savdosi bo'lyaptimi? Shuni savdosi bo'lyapti. Qanchaga? 21 million. 21 millionga. 21 millionga savdo bo'lyapti mana shuni. Bitta savdolari bo'lyapti. 21 millionga qo'shib bering, beraman deyishyapti. Mashina ovozini ham ko'ramiz. Aka qancha ekan sizniki? Ha, bor. Do'sta qo'shib yuboradi, qo'shib yuboradi. Oshirma. Aka qancha ekan sizdanmi bu ham? Sarat. Sarat. Mashina savdosi bo'lyapti. Mana hozir bilamiz. Amaki qanchaga boryapti savdosi? 22. 22 millionga savdo bo'lib turibdi mashina ovoz. Mana o'nta savdolar bo'lyapti. 22 millionga chiqibdi. Uylari 1.30 yon beri deydi ovoz. Kuzatishda davom etaveramiz. Aka qanchaga bordi sizniki? 16 million. Mashina ovoz. Uylari 1.15 oshiqroq kelib qolsa kerak. 16 million. So'rashibdi. Keyingilarni ko'ramiz. Manasi 1.15 keladi. Qanchaga bordi sizniki? 18,5. Qancha? 18,5. 18,5 ga chiqdi. Aytilishicha 21,5 bor. 18,5 millionga berilmabdi. 21 million kami bor ekan mana. Mana shu ovoz. 17 million kam bor ekan mana shu ovoz. Qancha so'rashdi? 15 million 200. 15 million 200 ming. 15 million 200 ga so'rashibdi mana shu. Uylar 1.10. Mana shuni ovozini ham hozir bilamiz narxlarini. Mana kishi mana shu ikkita mol mana bir kishidan ekan hozir bilamiz. Aka qanchadan so'rashdi bular? 20 million. 20 million. Bunisini-chi? 18. Buni 18 ga so'rashibdi, bunisini 20 millionga so'rashibdi. Berilgan yo'q ekan. Boqma novvoslar, dehqonlar. Bu novvosi 16 million 150 mingga savdo bo'lyapti mana hozir. Hozir 16 million 150 mingga savdo bo'lyapti mana shu novvos. Mana shu Greenford novvosida hozir narxini bilamiz. Ana yoshroq ekan, bo'ylari 1.10 kelib qoladi. Aka qanchaga bordi bu? 19,5 millionga savdo bo'libdi. Berishgan yo'q ekan. Mana Greenford novvoschi. 1.10 keladi bo'ylari mana. Yaxshi. 9,5 million. Endi ko'rsatgan ovozimiz 30 millionga bermay turishadi. Qanchaga bo'ldi aka? Mana oxiri mana 30 millionga sotildi. 30 millionga shved ovoz sotildi. Yana bir qator kuzatdi. Yonida mana 30 millionga olishdi. Hali endi savdosi 30 million bo'lib turadi. Mana oxiri olishdi. Mana shu ovoz 24 million 200 ga savdo bo'lyapti. Mana shu qora ovoz. 24 million 200 ga qora ovoz savdosi bo'lyapti. Ko'rsatishda davom etaveramiz keyingilardan. Katta yaxshi yemlangan novvoslar bor ekan, mana shularni hozir ko'ramiz, bilamiz, so'rab bilamiz egalaridan. Qaysi kanal aka? Muhriddin o'z. Muhriddin o'z. Ko'ringlar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta mana tomonidan bor. Mana. Mana ostida mana. Zo'r semirgan ekan. Bunda katta ko'rinmaydi ekan, a? Aka, Egasi qanchaga bordi? Qanchaga bordi? Mana usini 36,5 millionga boribdi. Mana shu ovoz berilgani yo'q ekan. Qolganlarichi? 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 Yo'q, bilmadim. Ha. Bilishimiz qiyin. 36,5 millionga mana shu ovoz shib etdi. Katta ovoz ekan. Bunisi 40 millionga ham bor ekan. 35 million savdo bo'libdi. Mana shunisi yonidagi mana 75 million taroziga berishmabdi. Bir tomonlama qilib qo'ydi, alam Shunaqa gaplar. Biz ko'rsatishda davom etaveramiz. Mana mashina ovoz 22 million 22 million 400 ga olishdi. Mana 22 million 400 ga olishdi. Qayerga borasiz? Qaysi tomonga? Mana yasovon inshaalloh. Katta novvoslarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdim. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomizni chetigacha ko'rganlarga rahmat qolamiz. Salomat bo'linglar.